Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun Ravon TV'de biz Toshkent shahar Yashnobod tumani Go'zal massiv 7-tor ko'cha 5-chi uydami aka? 5-chi avi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana do'stlar, biz hozir xonadon ichiga tashrif buyuramiz. Bu yerda 2 qavatlik yevro uchastka bor. Bismillahir rohmanir rohim. Darvozaxona metal bilan chiroyli darvozalar qilingan. Darvozaxonaga kirdik, bu yerda oyoq osti to'liq burchakka qilingan ekan. Bemalol 4 ta avtomashina sig'adigan joyimiz bor. Tashqi ichki fasadlarimiz hammasi travertin bo'yoq bilan bo'yalgan. Hovli maydoni necha sotikda? 5.5 sotiklik hovli maydonga ega bo'lgan yevro uchastka. Bu yerda yashil maydonlarni ko'ryapmiz. O'rtada besedkalar bor ekan va suv xavfsizasi qilib qo'yishgan ekan. Narsalarni olib chiqib ketasizmi hammasini? Qoladi. Ha. Agar kelish qolsalar uyning ichidagi hovlidagi narsalarni olib qolsalar ham bo'ladi do'stlar. Mana hovlimiz juda ham chiroyli. Uyning ichidan fasadlarni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Uyimiz 2 qavatdan iborat. Podvalda 2 ta xonani podvallari bor ekan, uni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Bu yerda manzaralik archa daraxtlarini ekib qo'yishgan ekan do'stlar. Mana fasadlarimiz ko'rasiz, juda ham chiroyli yevro uchastka. Do'stlar, endi men zudlayman, tezlikda qilyapman videoni. Ayb deb yurmaysa, kamchilik xatolari bo'lsa, ya'ni xonadon egalaridan so'rab olsangiz bo'ladi. Podvalda kotelni bo'ladi. Kotelni ko'rsatamiz va xonadonning ichini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Chiroqlar bor. Mana do'stlar, bu yerda kotelni tizimlari. Hop. To'q kontrol kotel bu. To'q kontrol kotel va boylerimiz var. Boylerimiz 100% to'pli pol qilinganmi? Ha, to'pli pol qilingan ekan do'stlar. Faqat shu yerdan podval, boshqa podval yo'q-a? Xo'p, tushunarli. Podvalga, ya'ni kotelni xonalarini joylashtirishgan, kotelni tizimlarini. Do'stlar, biz hozir birinchi qavatni ko'rsatamiz. Ikkinchi qavatda kelinlar bor ekan, shuning uchun birinchi qavatdan tepa qavat bir xil ekan. O'zingizlar agarda xohlovchilar bo'lsa, xonadon egalarining oldiga kelib ko'rib olsangiz bo'ladi. Yo'ldan kirsak bo'ladi. Bismillahir rohmanir rohim. Ana biz koridor qismiga kirib oldik. O'zingizning koridor nechta xona bor amaki? Bo'ldi. 4 ta xonamiz bor pastda. O'ng tomondan boshlab ko'rsatamiz. Bu gastro xona ekan, mehmonxona, juda ham issiq. Patologlarimiz balangini 340 lar bor ekan patologlar. Gastro xonamiz chiroyli yoqaylik. Mana chiroyli qandil ilib qo'yishgan. Uyni bahosi juda ham arzon. Albatta shunaqangi xonadon kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilsangiz bo'ladi. Biz xonadan chiqib to'g'ridagi xonaga kiramiz. Bu kuxna. Kuxnada yumshoq mebellar qo'yib qo'yilgan. Kuxnada mebellar, pollarimiz chiroyli tarket pollar qilingan. Patologimiz esa gipskarton. Gaspitalga qo'yilgan vetchkalar hammasi mana ko'rib turibsizlar o'zingizlar. Yorug'roq bo'lish uchun deraza rom o'rnatilgan va akva plastik rom qo'yilgan ekan. Konditsionerlar qoladi hammasi. Endi bu yoqdagi xonani ko'rsatamiz. Bu vanna komnata ekan. Mana yuvinish xonasi. Tepada ham sanuzel bormi? Tepada ham sanuzel bor. Spalni. Mana kattagina xona spalni. Spalni ko'ryapsizlar. Mana do'za spalni ko'ryapmiz, kattaligini. Bu yerda alohida sanuzel bor ekan. Alohida. Ko'rib tursa,
Paski etajda iki tane ekene sağlam da şimdi bir tane otanalar için bir tane opşi. Bu kadar konu? Zal. Zal ha? Zal iki tane mi şimdi? Bana kod denen zal dostlar. Bunun bahası 230 bin dolar diş yaptı. Diyelim ona ekranda normal telefon kılıp zudlino osiz buladı. Bana bu pollarımız patologlarını koruyla ortada çırayla kandil ilingen. Bu tarafta ise evet. Derezamız var. Bataryayla oynatırken misiniz? Ben şu topu polduğumuzu istiyorum. Bataryayla oynatırken fakat toplu pola. Ha batarya var ha? Yüzyılımız sıra kendi biz. Şunu yetim. Biraz rasa sık. Bana dostlar biz günümüzü tanıştırdık. İkinci kavat ham diğerli bir kıl. Benim oğlan ekranda nominal telefon kılıp. Konada ilgilerden fotosiz buladı. Hamer rahmet, sağ salamat, ünlü sizlerle miyacan. Maksus Toshkent shahar Yashnobod tumani Go'zal Massiv 7-tor ko'cha 5-xonadan yana ekran oldi. Ko'rishuncha xayr do'stlar.